900 метров. Monakay. Odam qo'shiq ham eshitolmay qoldi bir ikki marta radarga tushgandan keyin. Radiyaga ulab qo'ydim. Radiyaga bor-ku, mana radarni. Впереди камера на 70. Monakay. Alisa chirillab gapirib ketyapti, quloq miyani jip jutib. Hozir Guliston degan yerga zakaz. Вы в зоне действия радара. Oppa, gapni gapga qo'shmaydi bu. Guliston degan Камера на 70. Guliston degan 200 метров. Voy, enang omig'a sikay, o'ch! Enangni sikay, блядь. Ko sikib yoratdi bular. Erkak kishi gapirayotganda ayol kishi ko'tini qisib tursa, kor, блядь. Hozir Guliston degan yerga, monakay, zakaz olib ketyapman Gulistonga. Endi u yoqdan zakaz bo'lib qolsa, bu нормальный bo'lardi-da. Hammaga omad. Yani otni pichi-pichi qamchilaylik. Xohlasa bir soatda berib, bir soatda qo'ytaman-da. 270 ming bo'lyapti. 300 ming berdi menga Monaka aka deb. Nasib, inshaalloh ishlar zo'r bo'layapti. Hozirgi davr. Камера. Впереди камера на 70. 1 километр 700 метров. Hozir Камера в спину. Hozirgi davr 350 ming ishlaganman-da. Hozir 300 ming berdi, 650 ming bo'ladi, xudo xolasa.